2025-yil xayr. Eski yilda qilingan eski xatolarni endi qaytib qilmaymiz. Yangilarini qilamiz degan. Tavba qildim. Hazil, hazil, hazil. 2025-yil boshlanayotganda ham hamma "Bu yil meni yilim bo'ladi" deyishyapti. 2026 boshlanayotganda ham "Bu yil meni yilim bo'ladi" deyishyapti. U akalar, yili tugamaydi, lekin bu kalendar almashib qoldi degani odam almashib qoladi degani emasda. Hali odam o'zgarish uchun 7-may bo'ladimi, chorshanba kuni peshindan chiqarish bo'ladimi, farqi yo'q. Farqi yo'q. Aytmoqchimanki, bugungi kun qanaqadir sehrli kun emas. Har dekabr sizga, menga, bizga qanaqadir umidlar berishni boshlaydi. Yangi yil zo'r bo'ladi, yangi yil zo'r. Yo'q. U o'zgarish bayram kunlari keladigan narsa emas. U любой payt, u o'zi xohlagan payt keladi u. Haligi mana 2025-yil tugadi. Men o'zim uchun, o'zim ayta olaman, 2025-yil meni yilim bo'ldi deb. Chunki yil tugadida уже. Yilni boshida aytmaganman, "Bu yil meni yilim bo'ladi 2025" deb. O'ylamaganman ham bu haqida. Aytmoqchimanki, u haligi nima desa bo'ladi? Umid qilib qolsangiz, ishonib qolsangiz, bu umid, ishonch bizni harakatdan to'xtatadi xolosda. Просто mana miya shunaqada, bitta muammoga bitta yechim ko'rdimi, bo'ldi. Boshqa yo'llar haqida, boshqa variantlar haqida o'ylamaydi. Ana ishonib turaveradi. Ana shuning uchun haligi aytganimizdek, yil kalendar almashib qoldi degani odam almashib qoladi degani emas. Chunki mana bugun maza qilasiz, damni olasiz, kayf qilib, ertalab bitta turasiz, kreditlaringiz turaveradi, muammolaringiz siz bilan turaveradi. Haligi pulingiz ko'payib qolmaydi o'zidan o'ziga, hech narsa o'zgarmaydi. Ashisiz turaverasiz ertalab. Lekin shu narsa haqida bugun o'ylasangiz, muammolaringiz haqida. Hali boya aytganimdek, bugungi damni ham ola olmaysiz, maza ham qila olmaysiz. Ana shunday ertalab turasiz. Aytmoqchimanki, bu haligi muammolaringlarni ham yaxshi ko'ringlar o'zinglar. Chunki ular sizlar bilanda baribir. Ular o'zinglarniki, o'zinglarniki bo'lgan hamma narsani yaxshi ko'ringlar. Ha, nima deyapman o'zimdan o'zimga. Xullas, yangi yil bilan hammanglarni tabriklayman. 2025-yilda meni qo'llab-quvvatlagan hammaga katta rahmat. 1 million 150 mingta odamga chiqdik, to'g'ri, bir yilda emas u, 7-8 oyda chiqdik. Но, hammanglarga katta rahmat deyman. Oson yashash uchun jicha bag'ringlarni keng qilsanglar bo'ldi. Bag'ri torlikni menga qo'yib beringlar.